Onajonlar, iltimos, antibiotik berish qilishdan oldin, gormonlar qilishdan oldin, eng muhimi, aptekani vitaminlarni berishdan oldin judayam ehtiyot bo'linglar. Eng xavfli narsa bu aptekani vitaminlari bo'ladi. Haqiqatdan xavfli narsa hisoblanadi. Siropligi eng xavfligi, жевательный vitaminlar eng xavfligi. Anavi красители bor, ayiqchali, yana bir narsali, quyonchali bo'lgan vitaminlar, bu qoni ziyon narsa hisoblanadi, mumkin emas. Alohida alohida ultrayilmiy berasizlar, lekin oldin yaxshilab bolani organizmini gijjalardan, qurtlardan, infeksiyalardan tozalab olish kerak. Ana undan keyin alohida alohida mikroelementlar berasizlar. Kerakli mikroelementlar bu birinchi o'rinda kalsiy, magniy, D vitamin. D vitamini ham ehtiyot bo'lish kerak, organizmni tozalab, jigar o'tqoq yo'llarni to'g'irlagandan keyin.